Kvartira naqdida 4 xonali, 81 kvadrat hovli joy. Ne deydi? Qarang. Farovon to'yxona yanidamiz. Shundan kelsangiz, Farovon to'yxona yonidan kirib kelasiz. Shuning ichida xatarnak hovli joylar solingan. Shu yerimizda, shu yerda yana eni 540, umumiy yer maydoni 81 kvadrat. Свет ni счётчик lari, suvni счётчик lari qo'yilgan, gaz ham ruxsatnoma olinib turibdi ekan. Kirganimizdan dalon. Shu yerimiz dalon. Bunda kirib kelasiz. Oynasi, radiatorlari bor, шпаклёвка dan chiqib turibdi. Rozetkalarini qo'yib beradi ekanlar. Oyog'imizni tegi taxta pol. Buni loqlab beradi ekanlar. Bunda ikkinchi этаж ga chiqish лестница miz. Bu лестница mizdan xohlasa краска, xohlasangiz lak surtib beradilar. Потолок larimiz qilingan. Devorlarimiz шпаклёвка qilingan. Bu yerimizda санузел i birinchi этаж dagi. Hamma narsa sharoitlari qilib beradi. Eshik qo'yib beradi ekanlar. Umonligi, usmonligi. Xullas, girib yashaysiz bu yerga. Bu yerimizda yana bir xonasi bor. Hozir ustalar vajlarni qo'yib turibdi ekanlar. Mallarchiklar. Bu yon tarafimizda esa кухня si. Fartuqlar qo'yilgan, ko'rdingizmi? Issiq, sovuq suv, kanalizatsiya trubalari kelgan, свет, elektrik ishlari qilingan. Ariston uchun ham joy tashlab ketilgan. Котёл qo'yib beradi ekanlar. Bu yon tarafimizda orqa tarafidan chiqish yeri. Ko'rdingizmi? Orqa tarafi kenggina, lekin bunda qizil chiziqqa shu yerdan paxsa quriladidan xohlasangiz ina imini deyatib eshik qoldirasizdan, u ana yer qo'mishimizniki deng, bu yerda shiferdan o'rab olsangiz bo'ladi. Ya'ni bog'ingizni uzaytirsangiz bo'ladi. Endi keling, siz bilan ikkinchi этаж ni ko'rib chiqamiz. Ikkinchi этаж ga chiqish лестница miz ham ajoyib taxtadan qilganlar. Shunda ikkinchi этаж ga chiqishimiz bilan bu yon tarafimizda санузел i bor ekan. Qarang, unitazi va dush, дымоход lar ham bor. Shunday sharoitda qilib beradilar, vajlarni qo'yib beradilar. Oyog'imizni teyini ikkinchi этаж ni laminat polni to'shab beradi ekanlar. Bu yon tarafimizda yana bir xonasi bor, спальный. Bu yerda детский kelsangiz bo'ladi. Bu yon tarafimizda esa siz uchun katta xona. Mening. Bu yerimizni kattalarni спальный si. Oynadan qarasangiz, dala. Bu xonamda Farovon to'yxona. Bu yerni bilmaydigan odam o'zi yo'q. Bu yerda TV zonasi, elektrik ishlar qilingan. Потолок larimiz натяжной потолок lardan qilingan ekan. Eshikni ruchkalarini qo'yib beradi ekanlar. Bu yon tarafimizda esa katta zalimiz sizni. Endi bunda TV zonasi, ikki oynasi eldana qaragan. Mening. Menimcha bu yerlarni hamma biladi. Xullas, bu hovli joyimizni kvadrat metri 81, pulina keladigan bo'lsak 480 million so'm pul. Ne deydi? Kvartira pulida. To'g'rimi? Agar bu hovli joyimiz sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu ekranimizdagi telefon nomerlariga telefon qiling, bizlarga aloqaga chiqing. Keyingi videolarda ko'rishguncha.